Aziz andijonliklar, har juma shirinliklarimizga katta aksiya qilayotganimizdan xabaringiz bormi? Mana shu ko'rib turganingiz katta shifon biskvit 100% qaymoq krem bilan kremlanadi. Shirin suvlar bilan propitka qilib, mazali, yumshoqqina махровый tort holatiga keltiriladi va juma aksiyamizda atigi 70 ming so'mdan olishingiz mumkin. Oq yoki шоколадный махровый, медовый va bularni set holatida 70 ming so'mdan. Bizda yana yangicha cheesecake setlarimiz ham bor. Cheesecakelarimizni butuni 150 ming, yonida shokoladlari bo'ladi va cheesecake'ni set holatida yonida yarimtadan Napoleon bilan birgalikda atiga 100 ming so'mdan olishingiz mumkin. Bu juma aksiyamizdagi shirinliklardan olib tatib ko'ring. Kelasi safar butun holatida olish uchun judayam yaxshi imkoniyat. Xullas, ming marta eshitgandan bir marta tatib ko'rgan afzal. Juma aksiyamiz ertalab 8 dan 18:00 gacha davom etadi. Mana shu raqamlarga qo'ng'iroq qilib, Yandex orqali доставка qildirishingiz ham mumkin. Barchangizni do'konimizda kutib qolamiz.